respublikamizning barcha hududlarida bo'lgani kabi xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasining ro'yxatlash va imtihon olish bo'limida ham xodimlarning xizmat ko'rsatish faoliyati fuqarolarning ko'z oldida amalga oshirilishi ta'minlanmoqda qolaversa bo'limning xizmat turlaridan foydalanuvchilar uchun barcha qulayliklar yaratilgan bo'lib bu borada fuqarolar fikri bilan qiziqdik men eski provamni yangi provaga almashtirish uchun keldim oyg'i yaxshi hamma narsasi o'z vaqtida beryati barcha jarayonlar <laughs> ochiq shabbo olib borilmoqda hammasiga rahmat shinam zal kutish o'rindiqlari va albatta boshqa zarur sharoitlar muhayyo qilingan mazkur bo'limda guvohi bo'lganingizdek tashrif buyuruvchilar ham mamnun ortiqcha ovoragarchiliklarsiz uzoq vaqtli navbatlarsiz o'z masalalarini hal qilib ketayotganlar esa xodimlarning xizmat ko'rsatish sifatidan minnatdorlar man o'zim nomera keldim xodimlar yaxshi tez ishlab turibdilar ochiqlik shaffoflik bilan nomerni oldik yigirma minut yarim soatda olib turibmiz nomerlarni fuqarolarimizga qulayliklar yaratilib turibdi yana ishlar tez bitib turibdi fuqarolarimizni yaratilgan ushbu sharoitlarning barchasi bir maqsad yo'lida xalqni rozi qilish davlatimiz tomonidan fuqarolarga ko'rsatiluvchi xizmat turlaridan hech qanday muammolarsiz foydalana olishlarini va eng asosiysi ochiqlik va shaffoflikni ta'minlashdan iboratdir